O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-yil 21-fevraldagi O'zbekiston 2030 strategiyasini yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi to'g'risidagi farmoni 1-bandiga asosan 2024-yil 1-martdan boshlab alohida ishlash talab etiladigan, shuningdek iste'dodli va iqtidorli yoshlar mahallalarda yoshlar bilan ishlash masalalarini muvofiqlashtirish bo'yicha Respublika komissiyasi qarori bilan yoshlar balansi asosida vazirlik va idoralar, mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlari, davlat ishtirokidagi korxona va tashkilotlar hamda oliy ta'lim tashkilotlari rahbarlarga biriktirilishi belgilangan edi. Dasturda belgilanganidek, mazkur rahbarlar har oyda kamida bir marotaba o'zlariga biriktirilgan hudud yoshlari bilan uchrashib, ularning muammolarini hal qilish, bilim va salohiyatlarini yuzaga chiqarish, ularni talab yuqori bo'lgan kasb-hunarga o'qitish orqali bandligini ta'minlash, hayotda o'z o'rnini topishi, shuningdek, huquqiy ongi va madaniyatni yuksaltirishga har tomonlama ko'maklashib borilishi ta'kidlangan bo'lib, joylarda bu borada davlat dasturi ijrosini ta'minlashga qaratilgan ishlar boshlab yuborildi. Xususan idora va tashkilotlar hamda vazirliklar, hokimiyat organlari xodimlari o'zlari biriktirilgan hududlarda bo'lishib, yoshlar muammolarini joyiga chiqqan holda o'rganmoqdalar. O'rganishlar natijasida aniqlangan muammolar yechimi yuzasidan chora-tadbirlar rejalari ishlab chiqilib, shu asosda tizimli ishlar yo'lga qo'yilmoqda. Unga ko'ra yoshlarning salohiyati, iste'dodi va tashabbuslarini to'laqonli ro'yobga chiqarish maqsadida 5 tashabbus olimpiadasi doirasida xorijiy tillarni qunt bilan o'rganayotgan bilimdon yoshlar bellashuvlari, kibersport musobaqalari va zakovat intellektual o'yinlarini tashkil etish orqali salohiyatli, iqtidorli yoshlarni rag'batlantirishga alohida ahamiyat qaratilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi boshlig'i Shavkat To'rayev Amudaryo tumanida bo'lib o'ziga biriktirilgan hudud yoshlari bilan uchrashdi. Jumrovul mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi 45-chi sonli umumta'lim maktabida bo'lib o'tgan mazkur uchrashuv tadbirida Amudaryo tuman Ichki ishlar bo'limi huzuridagi Migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limi boshlig'i Abdurahmon Umirov, hudud bo'yicha yoshlar yetakchisi Zafar Otaboyev va mahallaning iqtidorli yoshlari ishtirok etishdi. Oshkora va samimiy muloqot tarzida o'tkazilgan uchrashuv tadbirida Shavkat To'rayev mahalla yoshlarining yozma va og'zaki murojaatlarini hudud mas'ullari bilan birgalikda o'rgandi. O'rganishlar natijasida safarbarlik chaqiruv rezervi tarkibida harbiy xizmat burchini o'tash uchun ketayotgan yoshlarning shartnoma pullarini to'lash, oliy ta'lim muassasalarida ta'lim olayotgan yoshlarning o'qishi uchun shartnoma mablag'ini to'lab berish, shuningdek kasbkorlik, mutaxassislik diplomiga ega yoshlarning ish bilan bandligini ta'minlash bo'yicha yoshlarning murojaatlari alohida tizimga olinib, mutasaddi tashkilotlar rahbarlari bilan birgalikda hal etish choralari ko'rildi. Uchrashuv davomida yoshlar oilaviy tadbirkorlik doirasida davlatimiz tomonidan ajratilayotgan kredit mablag'lari hisobidan o'z loyihalarini amalga oshirish borasida amaliy yordam ko'rsatish, olis qishloqlarda ham til o'rganish markazlarini tashkil etish yuzasidan o'zlarining fikrlari va takliflarini bayon qildilar. Shu bilan birga yoshlar tadbirkorlikni rivojlantirish, shaxsiy biznes loyihalarini ishlab chiqish bo'yicha o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qildilar. Yoshlarning barcha savollariga mas'ullar batafsil javob berdilar. Ma'naviy-ma'rifiy ishlar samaradorligini yanada oshirish maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasining barcha tumanlari bo'ylab 13-20 mart kunlari mobaynida ezgulik shiorimiz, ma'rifat qurolimiz shiori ostida joylarda ma'naviy-ma'rifiy tadbirlar tashkil etilmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri Amudaryo tumani 9-chi sonli bolalar musiqa va san'at maktabida bo'lib o'tdi. Targ'ibot tadbirida tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi boshlig'i Yalg'ash Shomurodov, Jo'qorg'i Kengesi deputati Sanobar Xo'jamurotova, Ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'limi boshlig'i Islom Matkarimov hamda tumandagi umumta'lim maktablarining ma'naviy-ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosarlari ishtirok etdilar. Tadbir ishtirokchilari dastlab musiqa maktabi o'quvchilarining ijod mahsullaridan tashkil etilgan ko'rgazma bilan tanishdilar. Ular o'quvchilar tomonidan did bilan tayyorlangan ijod namunalarini katta qiziqish bilan tomosha qilib, har biriga yuqori baho berdilar. Tadbirga tashrif buyurgan mas'ullar yurtimiz bo'ylab
13 20 mart kunlari mobaynida ezgulik shiorimiz, ma'rifat qurolimiz shiorasida joylarda ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazilayotgani, jumladan tumanimizda ham faol xotin-qizlar, ibratli oila bekalari, fan, ta'lim, madaniyat kabi yo'nalishlarda muvaffaqiyatga erishgan yoshlarni jalb etgan holda tashkil etish lozimligini ta'kidlashdi. Mazkur tadbirlarda yurtimiz ayollarga hurmat-ehtirom ko'rsatish, ularning jamiyatdagi o'rnini yuksaltirishga alohida e'tibor qaratish kerakligi aytilib, Ramazon oyi va Navro'z bayrami sharofati bilan ehtiyojmand oilalar holdan xabar olish, umuman xalqimiz va yoshlarimiz ongi shuurida vatanparvarlik, yurtga sadoqat tuyg'ularini yanada kamol toptirish kabi ezgu ishlarni amalga oshirish lozimligi to'g'risida so'z bordi. Ta'kidlab o'tilganidek, mamlakatimizda xotin-qizlarimiz uchun ham munosib sharoitlarni yaratib berish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash davlat siyosatining muhim yo'nalishiga aylangan. Davlatimiz rahbari ham joriy yil 7 mart kuni xalqaro xotin-qizlar kuniga bag'ishlangan tantanali marosimdagi nutqida bunga alohida e'tibor qaratdi. Barcha ayollarga murojaat qilib, ma'naviy tarbiya ishlarini endi mutlaqo yangicha usulda olib borish, ezgulik shiorimiz, ma'rifat qurolimiz degan g'oya asosida bu jarayonni avvalo oiladan, mahalladan boshlash borasida vazifalar belgilab berildi. Tadbir davomida so'zga chiqqanlar shu xususda so'z yuritib, mamlakatimizda xotin-qizlarimiz uchun ham munosib sharoitlarni yaratib berish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash davlat siyosatining muhim yo'nalishiga aylanganligini e'tirof etishdi. Ayol qizlarimizning o'qib, oliy ma'lumotli bo'lishi, kasb-hunar egallashi, oila baxti, farzandlar kamoli uchun shu asosda butun jamiyat ravnaqi uchun xizmat qilishini ta'kidlashdi. Shuningdek, muhtaram prezidentimizning Qoraqalpog'iston Respublikasini har tomonlama rivojlantirish maqsadida ilgari surgan islohotlari, farmon va qarorlari mazmun-mohiyati hamda ularning ijrosi yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlar xususida ham so'zlab, ularning bugungi kundagi samarasini tilga olib o'tishdi. Ma'naviy ma'rifiy tadbirda konsert dasturlari ham namoyish etilib, samimiy suhbatlarga hamohang tarzda ezgulik shiorimiz, ma'rifat qurolimiz degan g'oyaga alohida urg'u berildi. Mamlakatimizda yoshlarni har jihatdan barkamol qilib tarbiyalashdek dolzarb vazifani amalga oshirish jarayonida ularni ma'naviy ruhiy jihatdan yetuk insonlar qilib tarbiyalashga alohida e'tibor berilmoqda. Boisi, ota-bobolarimiz bilagi zo'r birni, bilimi zo'r mingni yiqadi deb bejizga aytmagan. Yoshlarni ma'naviy kamol toptirishda teran ildizlardan suv ichgan azaliy qadriyatlarimizning, urf-odatlarimizning o'rni alohidadir. Shu bilan bir qatorda bu borada yoshlarning ko'ngil ko'zini ochadigan, o'zligini anglashga chorlaydigan badiiy asarlar o'qishga jalb etish, ma'naviyat targ'ibotchilari bilan uchrashuvlar tashkil etish ham muhim o'rin tutadi. Buningdek xayrli vazifa ijrosiga hissa qo'shish maqsadida Amudaryo tumanining Taraqqiyot ko'zgusi gazetasi tahririyati amalga oshirayotgan bilimli va ma'naviyatli yoshlar bilan 3-chi Renessans sari grant loyihasi doirasida yoshlarning ziyolilar, shoir va yozuvchilar, san'atkorlar bilan uchrashuvlari tashkil etilmoqda va ularga ma'naviy ozuqa ulashilmoqda. Yaqinda ana shunday tadbirlardan biri tumandagi 52-chi sonli maktab o'qituvchilari o'quvchilar ishtirokida o'tkazildi. Do'stona va samimiy suhbatda mazkur maktab o'qituvchilari, o'quvchilardan bir guruhi, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi, O'zbekiston jurnalistlar ijodiy uyushmasi a'zosi, Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan jurnalist, vatan fidoisi ko'krak nishoni sohibasi, 8 she'riy va nasriy asarlar muallifi, Taraqqiyot ko'zgusi gazetasi maxsus muxbiri Robiya Yo'ldashova, tumanimizda ilk bor O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi bo'lgan qator she'riy kitoblar muallifi Zulfiya Olloyorova, Taraqqiyot ko'zgusi gazetasi maxsus muxbiri, O'zbekiston jurnalistlar ijodiy uyushmasi a'zosi, 2 darajali mehnat faxriysi ko'krak nishoni sohibasi Oygul Rajabovalar ishtirok etdilar. Tadbirda dastlab ma'naviyat kuni doirasida tumanimizda huquqiy demokratik davlat, fuqarolik jamiyati qurish, yoshlarga zamonaviy ilm-fanni chuqur singdirish, ular ko'nglida el-yurtga sadoqat va milliy g'urur tuyg'ularini yuksaltirish,
Yangi O'zbekistonda amalga oshirilayotgan hayotbaxsh islohotlarni keng targ'ib etish maqsadida suhbat olib borildi. Ijodkorlarning ijod namunalaridan tinglash uchrashuvga yig'ilganlar uchun yanada zavqli bo'ldi. Robiya Yo'ldoshova, Zulfiya Olloyorova, Oygul Rajabova. Mazkur maktab o'qituvchisi uzoq yillardan beri mazmunan boy she'rlar bilan tanilgan Gulmirza Bobojonovlarning she'rlarini barcha zo'r qiziqish bilan tingladilar. Alloma o'qiganim va bilganim sari o'qimaganim va bilmaganim qanchalar ko'p ekanligini tushunib xijolat tortaman deganida naqadar haq edi. Ha. Biz qancha o'qisak, tinglasak, shuncha shuurimiz oydinlashadi. Ma'naviyatimiz boyiydi. Mazkur suhbatda o'qilgan she'rlar ham tinglovchilar tomonidan qizg'in qarshi olingani bejiz emas. Shuningdek, o'qituvchilarni, o'quvchilarni qiziqtirgan savollarga ijodkorlar tomonidan batafsil javoblar berildi. Suhbat so'ngida maktab direktorining ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosari Zarifboy Yeshniyazov maktabga uchrashuv uchun tashrif buyurgan ijodkorlarga samimiy minnatdorchilik bildirdi va ijodlariga baraka tiladi.